Toshkent davlat texnika universiteti tomonidan mashinasozlikda materialshunoslik, payvandlash ishlab chiqarish, materiallar olish va ishlov berishning innovatsion texnologiyalari masalalariga bag'ishlangan xalqaro ilmiy amaliy anjuman tashkil qilindi. Poytaxtimizdagi o'zbek-yapon yoshlarining innovatsiya markazida o'tkazilgan ushbu tadbir haqida Sarvinoz Burxonova so'z yuritadi. Anjuman offline va onlayn tarzda bo'lib o'tdi. Unda professor-o'qituvchilar, ilmiy tadqiqotchilar, mexanik muhandis tayyorlaydigan oliy ta'lim muassasalari, ishlab chiqarish korxona va zavodlarning ilmiy texnik xodimlari hamda Finlandiya, Germaniya, Janubiy Koreya, Xitoy, Rossiya, Belarusiya, Qozog'iston kabi xorijiy davlatlardan qator olimlar o'z ma'ruzalari bilan qatnashdi. Ilmiy ishlanmalarni, demak, ishlab chiqarishga joriy etish shu bilan bir qatorda material shunoslik hamda payvandlash ishlab chiqarish bo'yicha mexanik muhandislar tayyorlashni talab darajada tayyorlashda xorijiy hamkorlarimizni tajribalaridan oqilona foydalanish maqsadida mana shu xalqaro ilmiy texnik anjuman tashkil etilmoqda. Bu konferensiyada asosiy muhokama qilinadigan mavzular bu mashinasozlik va material shunoslik, payvandlash ishlab chiqarish, materiallar olish va ishlab chiqarishning innovatsion texnologiyalarining dolzarb muammolariga bag'ishlangan materiallar muhokama qilinadi. Va eng asosiysi bu sohada mexanik muhandislar tayyorlashga asosiy e'tibor qaratiladi. Xorijiy tajribalardan fikrlar almashiladi. Shu bilan bir qatorda xorijiy hamkorlarimizdan bilan bir qatorda hamkorlikda ishlash masalalari hal qilinadi. Tadbirda materialshunoslik va payvandlash sohasida hozirgi zamon talabiga javob beradigan muhandislar tayyorlash, energiya tejamkor texnologiyalarni joriy etish va foydalanish masalalari muhokama qilindi. Mavzu doirasida qator ma'ruzalar tinglandi. Sanoat rivojlanishi bilan materialshunoslik, payvandlab ishlab chiqarish sanoati va sanoatning turli tarmoqlari keng rivojlanib kelmoqda. Aynan ushbu bo'lib o'tayotgan konferensiya metallurgiya og'ir sanoatning rivojlanishi uchun respublikamizga xizmat qiladi. Materialshunoslik bu nafaqat o'sha metallarga ishlov berish sohasida, hattoki o'sha yengil sanoat korxonalari uchun turli xil asbob-uskunalar ishlab chiqarishda ham, demak, yangi materiallar texnologiyasi aynan mana shu sohalarga e'tibor berish bugungi kunda dolzarb vazifalardan hisoblanib kelmoqda. Shuningdek, bu yerda o'sha kompozit materiallar yilish bardosh, ishqalanish jufti bilan, demak, bir-biriga kontaktlar aro yilishga ishlovchi metallarni, demak, yilish bardoshligini oshirish bo'yicha ularning kompozitsiyalari, undan tashqari o'sha nanotexnologiyalar, ya'ni 1 santimetrda 100 milliondan bir ulushi bizda angstrom deyilsa, demak, metallarda o'sha diametrlar angstromlarda o'lchanadi. Aynan mana shu ularda, demak, yilishga bardoshlilik, ularning parchalanishi, ularda energiya saqlash qobiliyatlari va mana shu kabi nazariy tadqiqotlar ham bu bizning konferensiyamizni ma'lum, demak, mavzulardan hisoblanadi. Ilmiy texnik anjuman 6 shubada o'z ishini davom ettirdi. Ma'lumotlarga ko'ra, unga jami 200 dan ortiq maqolalar qabul qilingan.